To'la ado etib bering. Tavof qilib bering. Har kuni 7 marta tavof qilmasangiz, o'zingiz kechirmang. Tushundingizmi? 7 marta bir kunda bo'lsa ham tavof qilmasangiz, o'zingiz aytdingki, alam qilsin qilganingiz. Chunki Makka da turib, Ka'bani oldida turib 7 marta tavof qilmasangiz, bilmadim siz qanaqa odamsiz. Endi kasal bo'lsangiz mayli. Yoki qaro odam bo'lsa mayli. Lekin yosh bo'lib turib, siz kelib tavof qilmasdan internet joylashib, telefoningizni bag'ringizga bosib o'tirdingizmi, sizni shayton g'aflatga solib qo'yadi. Ibrohim alayhisalommi, Ismoil alayhisalommi qurbonlik qilmoqchi bo'lganlarida kelib shayton fitna qilganu, va gasinitsani hozir sharoit sizga dasi yoqadi-da. Bu yerda endi mana Madinani qadriga yetasizlar. Madinada 1 soat uxlaganingiz 1 kunga teng bo'ldi. Bu yerda hozir uxlang, to'ymaysiz uyquga. Umuman to'ymaysiz. Hattoki men ham uyquga to'ymayman. Bu haqiqat. Chunki bu yerda bosim bor. Yer yuzining markazi bosim bor. Ikkinchidan sizlarning iymoninglar qancha ko'tarilgan sari shuncha seryozni shaytonlarni yuborishadi. Deydi, anoni qara cho'tta deydi, o'zgartdi deydi. Ja iymon yetib ketadi, obor deydi, seryozni chaqirgan. Sizni yo'ldan urishga harakat qiladi. Yer yuzining boshqa nuqtasida tursangiz, indamasligi mumkin. Lekin siz haqqa kelib qoldingiz. Har bitta ibodatingiz 100 ming darajadami? 100 mingmi? Bitta nafl o'qiganingiz necha bo'ladi? Uyda o'tirib o'qigan namozingiz necha? Birmi? Bu 100 mingmi? Shayton jim o'tiradi deb o'ylaysizmi? Nima qilib bo'lsa ham sizni avrashga harakat qiladi. Yo bozorga yetkazib ketadi qo'lingizdan ushlab, yoki gasinitsada issiq bor yedi. Nima qilasan o'z qaram deydi. Yana qorningni to'g'risan deydi, yana kelasan deydi. Ovqat yeganingizdan keyin uxlagingiz kelib qoladi. Shu bilan kuningizni o'tkazasiz. Keldingiz, namoz farzini o'qib qo'yib, sunnatni keyinrodingiz. O'zingizni ayblang. Shu agarda qilsa shu. Qasd qiling. Agarda shu ish qilsangiz, yo'q, men to'g'risini qilaman, haqiqiysini qilaman deb, shayton o'zi qochadi sizdan. Deydi, bu jinni ekan deydi. Men buni deydi, battar qilsam deydi, u battar quvvat u ko'payib ketadi. Undan ko'ra zo'roqtirib o'zini holiga qo'yib qo'ydi. Bitta nima deydi? Yomon odam bo'ladi-yu. Seryozni ishkal bo'ladi, to'g'rimi? O'sha ishkal bolaga qilmagan degan ishni qiladi. Shayton ham o'shaqada sizni nabrot o'zingizdan o'zingiz namozlaringizga to'la to'kis qilib qilmagin degan paytda qiling, sizdan xoli bo'lib uzoqroq yuradi. Umar roziyallohu anhu ko'chadan o'tayotganlarida shayton qochganmi? Umar roziyallohu anhudan shayton qochgan. Masalan, qatil ekan. Bu ham banda bo'lgan, siz ham bandasiz. Siz iymoningizni kuchaytiring. Bo'ldi, inshaalloh jannatga kirasiz. Nafsingizga qarshi yuring, jannatga kirasiz. Siz bilmay turib gunoh qilganingizga tavba qilsangiz, siz kechirilasiz. Yana nima kerak bundan ortiqchalik? Ertadan kechgacha xonada agar kimdir o'tirganini yoki yotganini ko'rsa, mashq ko'zlarini dalolat qiladi qiyomat kuni. Men ogohlantirib qo'yaman. Men o'zim xohlamasam dalolat qiladi. Mana shu odam Makka ga kelib, tavof qilmasdan gasinitsada ertaga yotdi deb javob beraman, aytaman. Men xohlamasam ham ko'zlarim dalolat qiladi. Yoningizdagi sherigingiz dalolat qiladi, ichdan o'tkazadi. Bondotga turmadi-ya, ahvolini qara, Makkada kelib. Aytadi, ichingizdan o'tmaydi. Madinada kimdir yotganini ko'rib, ichingizdan o'tmadimi? Yoki namozga borgan paytida ichingizdan o'tmadi. Ana o'sha guvoh bo'ldi. O'sha odam guvoh bo'ldi. Ertaga siz jannatga kirsangiz, u do'zaxga tushib turganda, nimaga u jannatga kirdi namoz o'qimay turib deb sizni tortadi oyog'ingizdan.